Kirisali, Kirisali norga tortdi. O'ldirtirsa hammasini. Nima krizasi bor ekan? Bolla ko'pchilik kutgan o'sha challenge video uje mana boshlanmoqda. Ultra yoz har bir tikiliga 20 ming so'm beramiz. Ko'rdinglar, Krisalini ham eplomadilar. Ko'ramiz endi killarni eplasalar agar va nechta kill qilar ekanlar. Kommentariyada bor yozib qoldiring. Oldindan bir bangali qo'yib nechta kill qila olayotganlar. Video davomida bilib olishingiz mumkin. Bolla har bir tikiliga 20 ming so'm ultraga challenge beramiz. Nechta kill qilishlarini video davomida ko'rishingiz mumkin. Qani, let's go. Bolla uje mana ultraga donat bordi. Challenge sizga har bir killingizga 20 ming so'm dan go xolasiz solo xolasiz squad komanda yig'ib bosin faqat o'zingiz skillingiz hisoblanadi. Bu ana challenge har bir kilimga 20 ming so'mdan challenge. Okay, tamam. Qora livikda qilmoqchimilar? Yo, komanda va farq yo'q, kirasan. Yemami, yarim berasmi? Yo. Malikimga faqat eshak miya. Qanaqa soat taqasan, eshak miya? Nima? Yarim berasmi? Solo olmayman, elit bo'ldi. Alaman sen bilan o'ynadim. 20 ta kill qilsam. 20 ta killdan keyin senga 100 ming bersam, masalan, undan ko'ra 10 ta kill qilib o'sha pulni o'zim olgan yaxshi, davom. Qanaqa ko'ramiz, zo'r nechta kill qilar ekanlar. Jinnisi. Jinnisi yo'q, kela mana. Va, o'shani yonlarga o'sha odam tushdi. Ko'ramiz, nechta kill qilar ekanlar. Va, o'ldira olmayman deb o'yladim. O, o'ldirdilar, gap yo'q. Birinchi kill, o'sha 20 ming o'sha. Tepalarda odam bor ekan. O, ujda 40 ming. Ujda 40 ming bor. Tixa. Odam bor, hali qilib turding. Men aytsam bunga nima degansan? Ujda 40 ming bor. Livikda ujda, Livikda. Rekord kim qoralar Livikda? Olganimda. Voy! Qoramiz, qoramiz, qoramiz. Nechta kill qilar ekanlar, nechta kill? Uji kiti 20 40 minglar bor uji. U nokalar debit qilsa bo'ldi. Voy boshqa. U tekin pul 60 ming uji. Voy. Subaga chinoch beru suba qiluvda chinoch. Nechi sadir kil qoruvdilar, nechi 100 million ishlar urdi endi ultrani gal ekan bo'ldi. Nechi bosh ketgan ultra. Ultran killarni chopishdi. Bu scrub degan ultran killini chopdi. Voy. Bu chaplar odam. 3'te killar var valla, 3'te killar var. Vuuun! 2'te kill, 2'te tekin kill. Vuuu, bitti ucda yana. Ucda 80 mi? 80 mi işle buldu. Sen benim için 20 mi izom sen, gel. Ucda 80 mi bu. Vay, ucda 100 mi? Ucda 100 mi ne? Video atmıyor mu değil mi? Uşi yüzü işler bu odalar. Kanka koran teşlik yıllıklar geldi. Uşi yüzü işler bu odalar bu odalar. Yok hocam. Kemal iki kişi yürüttü. Solo başlayan gençleri. Ahmetli bularım ki yok mu ya? Onu kapısılı. Akşam hadi. Diye. Ya. Stream sniper. Ey, çiçeği var biz. Bir anı nuk bol orkadi benim için. Vuy, nuk kıldılı. Dabi. Bu dabi de ucu bir izgirami. Ucu bir izgirami yapıyor. Leken, tırtırıya cahit adam bari de ana kordulu. Vuy, fumuz garip etti. Vuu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 
Hatta dedi o adam. 20 bin kirli.
Qani o'ldirolayotganlarmi? Tavakkal de endi yo'q. Qayerdan keldi shak? Pastidan keldimi? Tomlarda ekan. Voy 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 voy. Voy voy ko'radi-yu. Tomlarda odam bor menimcha. Ya qattan ko'rdilar uni. Atomlarga bomba topildi. Voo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 
Instagram'ı işlediler. Ağa billa oynayın, iltimos etdiler, ağa bir oyun oynayın, hazır. Sizə rəhmət edirəm. Əhəmiyyətli bir Instagram'ı işlediler. Lirikdə durun. Bəs yaman bəzə girəm amma. 18-də 20-də girsən 4000 bax. Va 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 va. Adam var yanlarda. Adam var yanlarda. Zinadı u. Ultra chuntra zinadı. İyi ana. Bot ekan. Voy! Bot nima bor bu yoqqa kelib, ultra ham kelasanmi? Shuncha odam bor. 20 yoshda, qora qoshda. Voy! 30 odam turgan, aynan ultra ham boradimi, ha? Voy! Şu adam beni ki, hangiler? Ooo, yine bitti kill bolle, yine bitti kill uca. Bot mu? Adam eken, aç ucağa çıktı. Vay kim nok kıldı ona? Vay başka da nok kıldı, böyle daha bitti kollalı. Vay! Yanlar adam geldi. Ooo, öldürdü le. Yıldızlı be, 23 mak olsan, kime içecek? Vay, 9 kill bolle. 180 min yanı bu. 100'de bir kanak oyunu aldı. Vay. 9 kill kıldım, Lirik'te, ona dönüntüm, Lirik'te, abo. 9 kill uje, sen pırlanı mak olsun be. Ol vermeyle, öldürüyle ulan ne? Vay. Anu adam, başka adam mukulu, bunu da bir tuttu. Kamul tağa bana yani kill kılar geldiler. Boy maşin nok verdi, ultra David kordu Kamul tağa. Kill nok verdi ki David kılini tağa böyle. Eşşey geldi lan eşşey geldi. Aktif ben bir yana zarif olsa çıkıyor. Tak bir tane böyle. Bu adam Aldığının nedir hatırlar? Hangi kariye? Mesela Sonuç için nimadır soruza adamda kaç andır Yusuf'u almak çiğdim hatta alamaya başmış. Ünge o şeyin yapla yapırsa ana önden keyin taşardı. Ooo yana nok koydu. Şeri kiptir buldur orsa ultran ha. Vay. Adam mı ama? Duradı bu. Vaa, David kordulu. Çıxarıp yaradı bunda. Vaa. Sana gideki modeli olmuş kere ya, fakat like soruyor. Ben tuttum modelim bu kadar. Buralası. Biraz kısmına. Ya, Grinch tızı. Modeli, zor modeli kılarken ne diyeyim? Dostlar, like'ımız bir yarım mikta oldu. Şimdi 2 mikta kılamızdır. Kendi 5 martta da kılamızdır. Bana alıp koydum. Ne bana alıp? Uşa bolla 10 tekil bu yani 200 bin işte bolla uşa. 200 bin diye. Vay. O plimot. Plimot. Keçir bu muydu plimottu? Oldu la ne gitti mi? Eşik oldu la bana bolla eşit attı da bolla. Vay. Vay. Ne oladı? Ne açtın ki lıfta şillem? Adam çıktı. Ulma, ulma. Ulma, Harry Potter to. Harry Potter to nikin ya yağam. Botlan mey bulu güçlü oldu. Bot güçlü ise. Anu samuray diyen yana tırlı o gani.
Bot bot yo'l bersa endi voy. Telefon qo'y, tepaga ketdim u. 11 ta kel uji bolalar, uji 220 ming 11 ta kel. Uni ham o'ldirsinlar, yo'mi odam ko'rinmay turinglar, ko'rinmay turinglar, kelsiz o'tib ketsinlar. Eh, o turlarda odam. Voy voy voy. Voy tekin kel. Ultra. Yotala otalam shuni. Voy no qildilar. David boshqasi David qorsin. Boshqasi David qil. David qil. David qil. David qil. Chop. Voy voy voy. Uydan otishni. Ultrani kel David bo'lmadi hali. Ooo. No qildi boshqasini. Hali chopmadi. Hali chopmadi. Voo. Voy, killari keldi. Killari keldi. 12 ta kel. 12 ta kel. 12 ta. Normal, normal. Gap yo, gap yo. Siz oldin eshitdik, to'xting. 11 ta piyoda. 12 ta kel qildilar, vallar. Rahmat, og'abek. Rahmat, rahmat. Kir, eshakni yak, kir. 12 ta kel qildi. 12 ko'paytiruv 2 24 240 mingmi bolalar? Ultra 240 ming so'm yutib oldi. Streamerlar ko'rasan bolalar, oddiy o'tirib o'ynab. Eshakmi? Eshak o'sha. Bolalar, oddiy o'tirib ko'rasan 240 ta kel qilganlar. 240 ta kel qildim men. 240 ming ishlaydilar, 12 ta kel qiladi. Hacker. Hacker. Devam qilyapsan bolalar. Devamı. Balujan danatimiz ham bordi. O'tlarga yarasha o'ynadingiz. Kare o'zingiz. Bola mana videomiz ham ko'rdinglar, bola 12 ta kill qilib 240 ming so'm yutdilar. Mazami streamer bola 15 ming dirham o'ynab 240 ming so'm yutdi. Oho. Shotki natija bola ultraga 12 kd degani bu bola 12 kd qildilar bola. Har bir o'yinda 12 tadan kill ko'rsinlar, hech chitir bo'lib ketadilar bola. Bir kunda zava degani bu. Bola keyingi video kimga bo'lsa, keyingi challenge kimga berilar, qanaqa challenge beringlar, o'shani yozib qoldiringlar. Misol uchun ultraga deb yoniga harbiy tikilga 20 ming so'm yoki mana shunaqa challenge qaysidir streamer yozdiriz va challenge qanaqa berishimizdan yozsanglar bola o'sha challenge berardik. Yanada qiziqarliroq bo'lardi bola. Sizlardan taklif va men o'sha narsani bola streamerlarga beraman bola. O'shani yozib qolinglar bola, kanalga obuna bo'lib videoga like bosib qo'yinglar, maksimum like qilinglar bola. Challenge'larni bo'lmasa beramiz streamerlarga. Hammaga omad bola, charchamanglar, kanalimizni kuzatishda davom etinglar bola, o'zlaringizni yaxshi qilinglar. Sizlarga ilhom bo'ldi, charchamanglar.